Assalomu alaykum ustoz. Jabrdiydalik obrazi haqida tushuntirib bersangiz. Javob uchun rahmat, boringizga shukr. Jabrdiydalik obrazida agarda siz qurbonlikni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, umuman dunyoda ikki toifa odam bor. Ikki toifa odam bor. Birinchisi ulg'aygan inson, ya'ni mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan inson. Ikkinchisi go'dak deyiladi, ya'ni qurbon deyiladi, jabrdiyda deyiladi. U go'dak. Mas'uliyatni birovni zimmasiga yuklagan inson. Ya'ni birinchisi mas'uliyatni o'z zimmasiga oladi, ikkinchisi mas'uliyatni birovni zimmasiga yuklaydi. Mas'uliyatni birovni zimmasiga yuklagan qurbon hisoblanadi, go'dak hisoblanadi, jabrdiyda hisoblanadi. Mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan esa g'olib hisoblanadi, ulg'aygan inson hisoblanadi. Shuning uchun farq, ikkalasining o'rtasidagi farq, birinchisi mas'uliyatni birovga beradi, ya'ni sen menga qilib ber, sen menga olib kelib ber, sendan men foyda olmadim, seni qilganing menga yordam bermadi dedi. Ikkinchisi men nima qilsam foyda olaman dedi. Men nima qilsam mana shu yerda yaxshi ishimni bitiraman dedi. Men nima qilsam deb aytadi birinchisi. Ikkinchisi esa sen menga qilib ber deb aytadi. Mana shu ikkalasining o'rtasidagi farq. Jabrdiyda, ya'ni qurbon bilan g'olibni o'rtasidagi farq. G'olib o'rnidan turadi, o'ziga to'g'ri savol beradi, men nima qilishim kerak deydi va maqsadiga boradi. Qurbon esa sen menga qilib ber. Sen menga ber deydi deb kutib o'tiradi va maqsadiga bormaydi. Mana shu ikkalasining o'rtasidagi farq bo'ladi.